Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Xudo xolasa mana yana bir ishimiz bor. Farg'ona viloyatida yakunlab oldik. Ko'rib baho berasizlar. Inshaalloh chiroyli holatda bo'lib bitdi. Kimgaki shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, albatta murojaat qilinaveradi. Pastlarda nomerlarimiz qoldiramiz. Albatta bizni kanalimiz rivojlanishi uchun layklarni bosib, podpiska bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kommentariyada shunchaki xohlagan belgingizni qoldirishingiz mumkin. Agar malol kelmasa, mana ishimizni ko'rib, baho berib, like, podpiska bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha mana chiroyli qilib gapiryapmiz, mana videolarga olyapmiz. Rasmlarni qo'yib boryapmiz kanallarimizga. Qo'lidan kelgancha inshaalloh nasib qilsa. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, albatta xizmatlarimiz vodiy bo'ylab nomerlarimizni qoldiramiz. Qo'rqmasdan murojaat qilinaveradi. 24 soat aloqaga chiqilaveradi. Voy, u kechasi o'p qopti-yu, sahar o'p qopti-yu degan voqea bo'lmaydi. Любой время telefon qilinaveradi. Qanday murojaat bo'lsa tunukalar haqida so'ralaveradi. Mana ko'rib baho bering mana. Mana shunday kichkinagina joyimizga mana nimalarni yaratdik. Kanalimiz kuzatuvchilari. Bir ajoyib ko'rinishda bo'lib bitdi. Mana endi maylarga deb qo'yilmadi, bellariga asha plafonlarni qo'yib boradi o'zlari. Mana endi gullarimizga ham ahamiyat berasizlar. Har bir detalimizga, bu yerlariga, bu Xudo xolasa inshaalloh xom holatini ham tashab qo'yishga harakat qilamiz. Oldin qanday holat dedi-yu, hozir qanday holatga olib kelib qo'ydik buni. Albatta mana bu yerda hech qanaqangi shapka, hech nima o'stirma, hech qanaqa narsasi yo'q edi. Bir qilganimizda xunuk ko'rinish holat bo'lardi. Bergan shapka qo'shib, chiripisalarimizni tepaga qoqib, boshqatdan o shapkalarimiz mo'nga umuman uruvinlari to'g'ri kelmas edi. Tomini alohida ko'tarib yana boshqatdan. Qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib qo'ydik, xudo xolasa inshaalloh. Xo'sh. Berimiz общий 22,5 million so'mga bitdi. 22,5 million so'mga bitirib berdik. Mana shu ayvoni, mana shu o'stirmasi, yer ovatxonadagi mana ikkovi joy, tarnov. Boshdan oxirigacha tarnov, turbalari, albatta ajoyib ko'rinishda bo'lgan mana bunday MDFlarimiz. Xo'sh. Tarnovimiz 20 metr. Turbamiz 1.20. Mana ajoyib ko'rinishda bo'lgan turbamiz 1.20. MDF gulimiz 34 metr. Bu MDF gul degani nima? Mashinamiz MDF gul bo'ladi. Tunukamiz 137,5 kvadrat. Albatta aziz hamyurtlar, musofirda yurgan aziz opa-aka singillarimiz, kimga shunaqangi xizmatlar bo'lsa bemalol murojaat qilinaveradi. Albatta yana bir bor layklarni ayamanglar.
Podpiska qo'yishni unutmaymiz. Kommentlarda qandaydir nima bo'lmasin xohlasangiz, olov qoldiring xohlasangiz, bir nuqta qoldiring xohlasangiz, bir smile qoldiring. Kanalimiz rivoji uchun xudo xolasa. O'z hissangizni qo'shasiz degan umiddaman. Mana keyingi xonadon mana shunday go'zal holatga keltirilgan sizni xonadoningiz bo'lishi mumkin albatta. Rahmat kattakon, charchamanglar kuzatgan uylari uchun. O'zingizlarga ehtiyot qilasizlar.